Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Videorolikimizni boshlashdan oldin videorolikimiz bosh homiysi bo'lgan AdXbet bookmakerlik kompaniyasini sizlarga taklif qilamiz. Kanal manzilini kommentariya bo'limida qoldiramiz. Ushbu manzil orqali ro'yxatdan o'ting va birinchi depozit uchun 24 ming rublga ega bo'ling. Agarda siz o'z bonusingizni olishda qiynalsangiz yoki muammolarga duch kelsangiz, bizning Telegram kanalimizga murojaat qilishingiz mumkin. Qani bo'lmasa videorolikni boshladik. Va nihoyat O'zbekiston Superligasiga start berildi. Bugun O'zbekiston Superligasining ilk uchrashuv turlari bo'lib o'tdi. Namanganning Lochinlari o'z uyida Samarqandning Dinamo klubini qabul qilib, 3-1 hisobda ishonchli g'alabaga erishdi. Va mavsumda ilk g'alabasi bilan oldinga qadam tashlayotgan Babayan jamoasi 2024-yilgi mavsum uchun chempionlik sari olg'a intilishda hali davom etadi. Biz Dinamoga omad va Navbahor jamoasiga bundan keyingi o'yinlarda ham g'alaba tilab qolgan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Yana bir O'zbekistonning mehnatkash ikki jamoalardan biri Qashqadaryoning Nasaf jamoasi hamda Toshkentning Olimpik klubi o'zaro birinchi turda bahs olib borishdi. Qashqadaryolik muxlislar ko'z o'ngida bo'lib o'tgan ushbu bahsda qarshining Nasaf jamoasini qo'li baland kelib, 2-0 hisobida Timur Kapadze shogirdlari ustidan ishonchli g'alabaga erishdi. Biz Timur Kapadze hamda Ro'ziqul Berdiyevki 2024-yilgi mavsum uchun jamoalariga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.